bismillahir rohmanir rohim alloh taolodan bu darslikni qanday tinch xotirjam boshlayotgan bo'lsak shunday tinch xotirjam tugatishimizni so'rab qolamiz va iltimosimiz shuki o'quvchilar bizni tinglayotgan o'quvchilardan duolaringizni bizni ham esdan chiqarmaysiz alloh taolo bu darslikni oxiriga yetkazishimizni muyassar aylasin oson uslubda hamma tushunadigan uslubda o'tishimizni alloh nasib aylasin bu sarf darsligi hisoblanadi janohut tolib janohit tolib ya'ni nega bunday ism bunday nomlaganlarni muallifning o'zlari aytadilar rahmatulloh rasuljon o'g'li rahmatulloh hurmatli o'quvchim deydilar ilm cho'qqilariga parvoz etishing uchun tolmas ya'ni charchamas qanot bo'lsin degan tilak bilan bu darslikka janohit tolib tolibning qanoti deb nom qo'ydim deydilar va yana aytadilarki bu maydonda birinchi tajriba bo'lgani uchun darslikda kamchiliklar bo'lishi tabiiy muallim afandilarning lutfan foydali maslahatlariga umidvormiz vaalloh muvaffiq deydilar biz ham shunday aytamiz ustozlardan iltimosimiz shuki xato kamchiliklar bo'lsa aytishsin biz inshaalloh to'g'rilab olamiz hop bu janohot tolibni mabdar qiroatni birinchi ikkinchi juzini tugatib lug'atlarni yodlab jumlalarini yaxshilab puxta o'rgangandan keyin bu darslikka kirishsak inshaalloh yanada yanada ko'proq tushunishga imkoniyatimiz bo'ladi ho'p boshlaymiz birinchi Ad dars addarrusul avvalu birinchi dars degani kalima wa va vazn kalima bu so'z degani va wa vazn bu vazn solishtiruvchi tarozi degani inshaalloh bularni o'tamiz arab tili mana sarf fanida o'zidan biror ma'noni anglatgan so'z kalima deyiladi ya'ni men sizga bir so'zni aytsam siz tushunsangiz ana shu ma'no anglatayotgan bo'ladi mana shuni kalima deyiladi agar men sizga mana bu un degan unni teskarisini nu desam tushunmaysiz ma'no yo'q ma'no bo'lmagani uchun tushunmaysiz ana endi un desam ha nonni pishiradigan un ekanda deysiz bo'lmasam mana bu bog' bağ, bog'ni teskarisini g'obi desam tushunmaysiz ma'no anglatmaydi ma'no anglatmagandan keyin u kalima bo'lmaydi ana endi bog' desam siz tushunasiz ha bog' ichida mevalari bor uzumzorlari bor joy degan fikringizga miyangizga keladi nega chunki ma'no beryapti yoki suv mana us desam teskarisini aytsam tushunmaysiz ma'no yo'q suv deb aytsam tushunasiz ha ichimlik suvi deb tushunasiz demak men sizga bir so'zni aytsam mana shu so'zni siz tushunsangiz mana shuni kalima deysiz eslab qolamiz kalima ma'noli so'z degani qisqa qilib sodda qilib aytadigan bo'lsak ho'p mana shu kalima deyaptilar harflar harflar birikmasidan iborat ya'ni o'zimizni o'zbek tilida alifbodan alifbodan n harfini olamiz unga a ni qo'shamiz keyin yana o ga n ni qo'shsak non bo'ladi tushunarli mana shu o'zimizning alifbodan uchta harfni bir biriga qo'shdikda nima qildik so'z yasadik non degan mana shuni aytyaptilar kalima harflar birikmasidan iborat bo'ladi ya'ni arab alifbosidagi harflardan iborat bo'ladi kalima deyaptilar ya'ni ana shu arab alifbosidagi harflardan tuzamiz ma'noli so'zni deyaptilar ana shu ma'noli so'z kalima u bir harflikdan tortib yetti harfligacha bo'lishi mumkin deyaptilar mana arab alifbosidagi birinchi harf ikkinchi harf bni olamiz bi qilamiz harakati bilan bini qo'ysak bilan degani birinchi harf mana bitta harfdan iborat bo'lyapti kalima ya'ni mana shu kalima deyaptilar arablar ishlatadigan kalima ma'noli so'z bitta harfdan tortib yetti harfligacha bo'lishi mumkin sakkizinchisi yo'q bi man bi bilan degani man kim degani mana bitta ikkita harf uchta harf qolamun qalam bir ikki uch kitabun kitob bir ikki uch to'rt mana bu un i a ilar bular harf emas bular harakatlar deyiladi tushunarlia ya'ni harflarni harakatlantirib beryapti kitabun kitob mana bir ikki uch to'rtta harf mahmudun bir ikki uch to'rt besh mahmud mana beshta tushunarlimi mana kalima harflar birikmasidan iborat ya'ni harflarni qo'shamiz deyaptilar ana endi mana shu harflar qo'shiladi mana shu ular esa u bir harflidan tortib yetti harfligacha bo'lishi mumkin deyaptilar ho'p ijidhan istihod qilmoq istimalun iste'mol qilmoq bir ikki uch to'rt besh oltita ekan mana bir ikki uch to'rt besh olti yettita harf ekan mana harflar birikmasidan ya'ni harflarni qo'shib kalimani yasadik va mana shu yasaganimizdan keyin ma'no berish kerak shunda kalima bo'ladi agar harflarni bir biriga qo'shib ma'no bermaydigan yasasak u kalima bo'lmaydi harflar qo'shilgandan keyin ma'no bersagina u kalima bo'ladi eslab qolamiz tushunarlia ho'p arab tilida ham o'zbek tilidagi kabi ko'p kalimalar so'zning tub o'zak harflariga chetdan qo'shimcha harflar qo'shish orqali yasaladi deyaptilar masalan ish mana o'zbek tilini olaylik ish so'ziga chiyni qo'shsak yoki xonani qo'shsak va yoki larni qo'shimchalarini qo'shish yo'li bilan ishchi so'zini yasaymiz ishxona so'zini yasaymiz va ishlar kabi boshqa boshqa ma'nolardagi bir necha so'zlarni yasaymiz deyaptilar o'zimizni o'zbek tilidan mana misolni keltiryaptilar tushunish oson bo'lishi uchun demak mana o'zimizni ish degan so'z bor bu o'zak harflari to'g'rimi mana bitta ikkita bo'ldi o'zbek tilidagi kabi ko'p kalimalarning so'zning tub o'zagi mana ish tub o'zagi deylik chetdan qo'shimcha chini qo'shdik ishchi bo'ldi yoki xonani qo'shdik ish xona bo'ldi yoki larni qo'shdik ishlar bo'ldi tushunarlia ana endi deyaptilar mana shu o'zbek tilida ham chetdan harflarni qo'shib boshqa ma'nolarni yasaymizmi deyaptilar arab tilida ham bor deyaptilar bu ana endi buni arab tilida tushuntiradilar shunga o'xshash arabchada ham masalan alam amalun amalun ish degani mana kalimasiga alifni qo'shsak amilun mana mana bu alifni qo'shsak amilun bo'ladi ishchi bo'ladi yoki man mani qo'shsak mana mamalun ishxona bo'ladi yoki alif bilan hamza harflarini qo'shsak mana a malun ishlar so'zlarini yasay olamiz deyaptilar mana bu kalimaning tub o'zagi deyiladi tub o'zak harflari deyiladi bitta ikkita uchta mana shu uchta harfga bitta harf qo'shsak ayndan keyin amilun qilib cho'zsak bu ish so'zi ishchiga aylanadi agar mana shunga m qo'shib ma'malun ma desak ishxonaga aylanadi bunga esa mana bu hamza bilan mdan keyin alifni qo'shsak amalun deb aytsak bu ishlarga aylanadi tushunarlia ana endi o'zakka chetdan qo'shilgan harflar so'z yasovchi qo'shimchalar deyiladi deyaptilar mana amalun ish degani mana shu ishga ishchi degan so'zni yasadik buni yasashimiz uchun biz chetdan harfni qo'shdik mana alifni bunga mni qo'shdik bunga esa hamza bilan alifni qo'shdik mana shu qo'shilgan harflar nima deyiladi so'z yasovchi qo'shimchalar deyiladi bo'ldi so'z yasovchi qo'shimchalar kalimaning oldiga kelishi mumkin mana oldida kelib turibdi oxiriga kelishi mumkin bu yerda endi yo'q oxiriga ham keladi va o'rtasiga qo'shilishi mumkin mana o'rtasiga qo'shilib turibdi demak so'z so'z yasovchi ya, ya, qo'shimchalar kalimaning boshida kelishi mumkin oxiri oxirida kelishi mumkin o'rtasida kelishi mumkin shu bilan birga o'zakdagi harakat va sukunlar ham o'zgaradi mana bu o'zak to'g'rimi amalun ana endi mana bu alifni qo'shsam o'zakdagi nima deyaptilar harakat va sukunlar ham o'zgaradi deyaptilar mana qo'shsam ayndan keyin amilun cho'zaman a qilib mana bu o'zakdagi mni asi harf qo'shganimdan keyin nima bo'ldi mni isiga aylandi shuni aytyaptilar bu yerda mana m qo'shildi amalun o'zakka m ni qo'shdik boshqa so'z yasashimiz uchun m qo'shilgandan keyin o'zakdagi aning asi sukunga aylandi mana o'zakdagi harakat va sukunlarga o'zgarishi mumkin mana sukunga o'zgardi mana bu yerda mdan keyin malun edi ma qilib cho'zadigan bo'ldik va bu yerda ham o'zakdagi aning asi harf so'z yasovchi qo'shimcha qo'shilgandan keyin nima bo'ldi sukunga o'zgardi mana shuni aytyaptilar shu bilan birga o'zakdagi harakat va sukunlar ham o'zgaradi qachonki deyaptilar o'zakka ya, so'z yasovchi qo'shimchalar ya'ni harflarni qo'shsak deyaptilar o'zakdagi a i ulari sukunlari ham o'zgarib ketadi deyaptilar hop o'zakning harakatlarining o'zgarishi va oralariga boshqa harflar kirib qolishi natijasida so'zning o'zagi qaysi qo'shimcha harflar qaysi ekanligini ajratib olish qiyinlashadi albatta mana o'zbek tilida mana ishchiga chi çi qo'shildi ishxonaga xona qo'shildi ishlariga lar qo'shildi buni bildik to'g'rimi ana endi arab tilida biz qayerdan bilamiz masalan ishga chi qo'shilganini xona qo'shilganini lar qo'shilganini arab tilida biz qayerdan bilib olamiz deyaptilar masalan mana bu amalun o'zak to'g'rimi ish bo'lgan ishga ishchi chini qo'shishimiz uchun biz alifni keltirdik xonani qo'shishimiz uchun ishga ishxona demoqchi bo'lsak m qo'shdik va ishga ishlarni yasashimiz uchun biz hamza bilan alifni olib keldik ya'ni endi deyaptilar mana shu ajratib olish qiyinlashadi ya'ni o'zakka chetdan qo'shilgan harflarni ajratib olish qiyin bo'ladi o'zaki qaysiku chetdan qo'shilib kelgan harf qaysi qayerdan bilamiz shuni deyaptilar masalan madrosatun mana tushuntiryaptilar kalimasining o'zagi darsun mana so'zidan iboratligini bilib olganimizdan keyingina madrosatun dars o'qitiladigan joy ma'nosidaligini tushuna olamiz ha mana qo'shimcha harflari qaysi ekanligini ajratib olish qiyinlashadi kalimaning o'zagini aniqlamasdan turib qolib ketibdi kalimaning o'zagini aniqlamasdan turib ma'nosini topib bo'lmaydi masalan amalun mana bu yerda ishlar degani agar biz buni o'zagini bilmasak amalunni buning ma'nosini biz bilmaymiz qachonki buning ma'nosi ish deganini bilib o'zagini bilib ma'nosini bilib olsak ana shu harflar qo'shilgandan keyin biz mana buning ma'nosiga yaqin ekanda deb keyin biz buning ma'nosini bilib olamiz tushunarlia kalimaning o'zagini aniqlamasdan turib ma'nosini topib bo'lmaydi agar biz mana buni bermasam olib tashlasamda mana bu uchchalovini bersam sizga siz qayerdan bilasiz buning ma'nosini bilmaysiz qachonki o'zagini berib o'zagining ma'nosini aytsam keyin garchi harf qo'shsamgina siz bemalol uning ma'nosini ajrata olasiz ya'ni aytasizki buning o'zagi amalun ish bo'lgan ana endi ayindan keyin alifni qo'shsak ishchiga aylanadi deysiz buning masalan maamalun bu ishxona nega ishxona deyapsiz desam chunki buning o'zagi amalun ish bunga m ni qo'shsak mamalun desak shunda bu ishxonaga aylanadi deysiz tushunarlia masalan mana madrasatun kalimasining o'zagi darsun so'zidan iboratligini bilib olganimizdan keyingina madrasatun dars o'qitiladigan joy joym ma'nosidaligini tushuna olamiz deyaptilar mana sizga madrasatun degan so'zni men sizga berdim menga keyin sizga aytdim buning ma'nosini menga ayting dedim siz buning o'zagini qidirasiz qidirasiz lug'at kitoblariga qaraysiz ki buning o'zagi darsun ekan deysiz dars ekan ana shu darsga m qo'shdingiz va oxiriga t ni qo'shdingizda madrasatun dedingiz demak bu dars o'qitiladigan joy madrasa bo'ladi ma'nosi deysiz hop yana endi savol bo'lishi mumkin yanayam bu o'zak harflarini va chetdan qo'shilgan ha, harflarni yanada ajratib olishning usuli qanday qanday bilib olamiz qanday oson usuli bor deyilsa buni inshaalloh keyingi darsda o'tamiz bugungi darsimiz shundan iborat vallohu alamu